Assalomu alaykum. Pazandoz kanalimizga xush kelibsiz. Bugun ham ovqat, ham salatni o'rnini bosadigan juda ham mazali yegulik tayyorlaymiz. Eng avval bitta kichkinaroq piyozni parra qilib to'g'rab olamiz. Men sabzar piyoz to'g'radim. Oq, sariq piyozdan solishingiz ham mumkin. Piyozni idishga solib, 2 osh qoshiq olma sirkasidan soldim. Yana ozroq sovuq suv quyib, yaxshilab aralashtiramiz va chetroqqa qo'yib qo'yamiz. Bu piyozimiz marinovka bo'lib turishi kerak. Endi esa iceberg karamini yuqqa somoncha qilib to'g'rab olamiz. Yana konservalangan qo'ziqorin qo'shdim. Buni o'rniga yangi qo'ziqorinni qovurib yoki qaynatib qo'shishingiz mumkin. Konservalangan no'xat ham soldim. Nohatni ham o'zingizlar pishirib qo'shsangizlar bo'ladi albatta. Endi bitta pomidorni maydaroq qilib to'g'rab olamiz. Buni suvli joylarini ajratishimiz shart emas. Salatimiz yana ham sochni chiqadi. Yana mayda makaronlarni suvda, tuzli suvda qaynatib olib, buni ham qo'shib yuboramiz. Marinovka bo'lgan piyozimizni ham suvini to'kib yuborib, piyozni o'zini salatga qo'shamiz. Endi esa salatimizni asosiy qismi sousini tayyorlab olamiz. Idishga 3 osh qoshiq to'la smetana solamiz. 1,5-2 osh qoshiqda mayonez solamiz. Ha, smetananing o'rniga yog'liqqini qattiqdan foydalansangiz ham bo'ladi. Bunga xohlagan ziravorlardan qo'shamiz. Sarimsoq kukuni, tuz, murch, sous juda ham quyuq bo'lib ketmasligi uchun ozroq sovuq suv ham qo'shamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Juda ham mazali sous bo'ladi. Mana sousimiz tayyor. Tayyor sousni hammasini salatimizning ustidan quyib yuboramiz. Souslari ko'p bo'lsa, salatimiz juda ham sochni, rosa ham yeyishli bo'ladi. Ko'ngilga tegmaydi bu sousimiz. Yaxshilab aralashtirib, dasturxonga tortsak bo'ladi. Mana salatimiz tayyor. Ko'rinishi ham noodatiy, lekin mazasi ko'rinishdan ham a'lo. Albatta tayyorlab tatib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Sizlarga ham yoqishiga ishonaman. Video uchun like, izoh qoldirishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.